Toshkent shahri qismlari Toshkent viloyatiga qo'shib yuborilayotganidan norozi aholi ko'chaga chiqdi. Xalq e'tiboridagi Alisher Qodirov xorijda qolib ketgan o'zbekistonliklar haqida yana nima dedi? O'z Avtomotors deputat Rasul Kusherbayev bilan qanday jang qilmoqda? 6-avgust kuni tarmoqda Toshkent shahri qismlarining Toshkent viloyatiga qo'shib yuborilishi to'g'risidagi xabar ortidan bundan norozi aholi ko'chaga to'plangani tasvirlangan videolar paydo bo'ldi. 5-avgust kuni prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahri va Toshkent viloyati hududlarini o'zgartirish bo'yicha tayyorlangan loyihalar bilan tanishgani, unda poytaxtdan Toshkent viloyatiga 1010 gektar, viloyatdan Toshkent shahriga esa 10196 gektar yer maydoni o'tkazilishi taklif etilgani haqida xabar qilingan edi. Mahalliy gazeta o'z nashri holatga aniqlik kiritib, poytaxtning Uchtepa tumanidagi Ko'ksaroy, O'rikzor va Zarafshon mahallalari aholisi o'z mahallalarining Toshkent viloyati Zangiota tumaniga qo'shib yuborilayotganidan norozilik bildirgani haqida yozgan. Mazkur mahallalar aholisi nashr bilan suhbatda o'zlarining boshqa tumanga o'tkazib yuborilishi qator qiyinchiliklarni yuzaga keltirishi, propiska, kadastr va avtomobillar hujjatlarini o'zgartirish kabi masalalar ortiqcha xarajatlarga sabab bo'lishini ta'kidlaganlar. Mazkur muammo bo'yicha qarashlarini izhor etgan Telegramdagi Bakiro kanali esa odamlarning asosiy noroziligi propiskalar farqi va qiymatiga bog'liq ekani haqida yozgan. Poytaxtga qo'shilayotgan hududlar bo'yicha aholida savol va e'tirozlar bo'lmasa kerak, lekin viloyatga qaytarilayotgan manzillarda yashovchi fuqarolarning bu boradagi fikrlarini o'rganish lozim edi nazarimda. Chunki poytaxt propiskasi O'zbekistonda juda qimmat qadriyatlardan biriga aylantirib yuborilgan. Propiskaga ega bo'lish uchun fuqarolarimiz yillar davomida murakkab, qimmat va haqoratli chig'iriqlardan o'tishlarga to'g'ri kelgan. Qolaversa, poytaxtdagi mulk va viloyatdagi mulk narxida jiddiy farqlanish bor. Bir tundayoq bor mol-mulkining bozor qiymati sezilarli darajada pasayishini bilib uyg'onish albatta yoqimli emas, deya yozadi Bakiro kanali muallifi. Bugun kelgan insonlar kechga ketyapti, lekin biz bir oy o'tgan insonlar keta olmayapti. Iltimos yordam qilinglar. Tashqi ishlar vazirligi Rossiya-Qozog'iston chegarasida qolib ketgan 2000 ga yaqin o'zbekistonlikni ortga qaytarish ishlari boshlanganini ma'lum qildi. 7-avgust kuni Milliy tiklanish demokratik partiyasi markaziy kengashi raisi Alisher Qodirov o'zining Telegram kanalida xorijda qolib ketgan fuqarolarni olib ketish uchun davlat g'aznasidan millionlab valyuta sarflanayotgani haqida yozdi. Qodirovning yozishiga ko'ra, hozirda O'zbekistonga poyezdda qaytayotgan insonlar narxi oshirilgan chiptalarni sotishdan pul ishlab olish niyatidagi shaxslar tomonidan chegaraga to'plangan bo'lishi mumkin. Chipta narxi 9300 rubl, lekin kassadan tashqarida soxtasi aralash 25-35 ming rubldan sotilgan. Yolg'on ma'lumotlar, reklamalar bilan yo'q poyezdga vatandoshlarni to'playotgan, shovqinli murojaatlarni tashkil etib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirayotgan va chipta sotishdan daromad ko'rayotgan sahna ortidagi o'zimiznikilardan iborat 15-20 kishilik guruh ishlayotgani haqida ma'lumot oldik. Ma'lumotlar tegishli idoralarga chora ko'rish uchun yuboriladi, yozadi u. Qodirov ko'pgina vatandoshlarning loqaydlik va e'tiborsizlik bilan shunday noinsoflarning tegirmoniga suv to'kayotgani, oqibatda chegaraga to'planganlar muammosini hal etish davlat uchun qimmatga tushayotganiga ishora qiladi. Butun dunyoda pandemiya e'lon qilingan, chegaralar yopilgan. Bu O'zbekistonning cheklovi emas. Bitta poyezd yoki samolyotni chegaradan o'tkazish uchun chegaradosh davlatlarga ming tavalloyu millionlab valyuta sarflanayapti, yozadi Qodirov. Shuningdek, u muhojirlarni qaytarib olib kelish xarajatlarini to'lash keyingi avlod gardaniga tushishi mumkinligini ham tilga olgan. Bundan avval Qodirov xorijdagi vatandoshlarni olib kelishni vaqtincha to'xtatib turish borasidagi taklifi ortidan jiddiy tanqidga uchragan edi. Nechun bizga bozorni qoidalarini ro'yxatga chiqmang. Endi savol keladigan bo'lsam, aytyapsiz, mahsulot tan narxi oshdi, siryo oshgani uchun oshirdi deyapsiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yana bir a'zosi va mamlakatda yengil avtomobillar ishlab chiqarish va sotishda monopol bo'lgan O'z Avtomotors o'rtasidagi qo'shtirnoq ichidagi jang o'zining yangi cho'qqisiga ko'tarilmoqda. Deputat Rasul Kusherbayev va monopolist o'rtasidagi ziddiyat ma'lum vaqtdan beri davom etib kelayotgan edi. 21 iyul kuni Kusherbayev shunday qiyin sharoitda ham O'z Avtomotors hatto tez yordam uchun Damas mashinalarini qimmat narxda sotayotgani, Rossiyaning Ufa kabi shahri O'zbekistonda ishlab chiqarilgan
ko'p miqdordagi avtomobillar tashlandiq bo'lib tursa ham O'zbekiston xalqi qimmat, sifatsiz va qiyin shartlarda avtomobillar sotib olishga majbur bo'layotganligi, UzAuto Motors'ning xalqqa tanlov imkoniyatini bermaydigan monopolist bo'lib yashab kelayotganligi haqida yozgan edi. Keyinroq deputatlar Kusherbayev, Doniyor G'aniyev va Nodir Jumayev monopoliyaga qarshi kurashish Qo'mitasiga monopolist faoliyatini tekshirish bo'yicha deputatlik so'rovi yuborgani. Qo'mita esa tekshiruvlar ortidan UzAuto Motors raqobat to'g'risidagi qonun bandlarini buzganini aniqlagani haqida xabarlar chiqqan. 5-avgust kuni esa Rasul Kusherbayev o'zining Telegram kanalida UzAuto Motors ayrim ishlab chiqarish xarajatlarini asossiz oshirib ko'rsatganidan mashinalar yakuniy iste'molchiga qimmat narxlarda yetib borayotgani haqida yozgan. 6-avgust kuni esa o'z navbatida UzAuto Motors Kusherbayev va u bilan hamfikr deputatlar shaxsiy shuhrat ilinjidagi shaxslar o'laroq tilga olingan rasmiy bayonotni e'lon qilgan. Deputatning xurujiga izoh deya boshlanuvchi bu bayonotda monopolist avtomashinalar narxi asossiz oshirib yuborilgani hozircha aniq isbotlanmagani, balki bu masala hali o'rganilayotganini ta'kidlab, Kusherbayevning tanqidlariga izoh berishga harakat qilgan. UzAuto Motors'ning ma'lum qilishicha, u 10 yillab davomida boshqacha sharoitlarda ishlagani tufayli ham kamchiliklar to'planib qolgan va kompaniya rahbariyati bu kamchiliklarni hammadan ko'ra yaxshiroq biladi. Tabiiyki, kompaniya konstruktiv tanqid uchun ochiq, ammo ochiq-oydin g'arazli hujum uyushtirishdan oldin yaxshiroq tayyorgarlik ko'rishi lozim bo'lgan odamlarning quruq ayblovlariga, xususan ularning haqoratlariga jim qarab turmaydi. Agar kompaniya qayerdadir nohaq bo'lsa, o'z xatosi ustida ishlashga tayyor, deyiladi kompaniya bayonotida. Ammo na bu bayonotda, na o'tgan yillar davomida mazkur monopolist kompaniya o'zbekistonliklarning mashinalar narxi qimmat ekanligi yuzasidan noroziligi-yu g'azabiga e'tibor qaratmagan, xalq bilan muloqot qilishga urinmagan.